Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkentdan Novosibir shahriga mana keyingi avtobuslarimiz qo'yildi o'rtoqlar. Mana vokzaldan prima reyslarimiz. Ertaga xudo xohlasa, mana shu yerdan reysimiz chiqib ketadi. O'rtoqlar bemalol telefon qilasiz mana o'zbek nomerida. Chatga avtobuslar. Kimdakim agar Toshkentdan Novosibirskga, yo'l-yo'lakay Omsk, Tomsk, Irkutsk, dalshi Vladivostok, Magadan, Chita, ularni o'zi boshqa shaharlarga ketmoqchi bo'lsa, telefon qilib o'rsalaringiz o'rtoqlar chiroyli qilib yetkazib qo'yamiz. Narxlari ham uncha qimmat emas. Ismim Jobirvani. Telefon raqamim 90617-9743. Mana shu raqamni qilsalaringiz normalni qilib yetkazib qo'yamiz. Mana Abu Saxiy yangi masjidini oldida shu avtobuslarimiz qatnaydi. Telefon qilsalaringiz chiroyli qilib joy qilib beramiz o'rtoqlar. Tanlovda adashmanglar, har xil mashinalar yechmanglar. Haqiqiy avtobuslar mana shular o'rtoqlar. Kanalimizdagi boshqa videolarni ko'rib ham tushunib yetasizlar. Like, podpiskalaringizni ayamanglar. Qancha like bo'lsalaringiz shuncha boshqalar ham ko'radi. Sizlar orqali Qozog'iston avtobusiga emas, O'zbekiston avtobusiga tushib qoladi o'rtoqlar. Shuning uchun sizlardan bitta iltimos qolardim. Kanalimizga kirib podpiska qilinglar. Har bitta videomizga like bosib chiqsalaringiz, kommentariya qoldirsalaringiz o'rtoqlar boshqalar ham ko'radi. Hammalaringizga rahmat. Mana o'zingizga javobim bor. Kelaverasizlar o'rtoqlar. Sizlarni mana shu yerda ko'rishimdan nihoyatda mamnun bo'lamiz. Kelib qolinglar o'rtoqlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.